Zafarjon aka, verin yegan pomidorlarimiz, xudo xolasa. Ochiq maydonda bu ham. Rosa o'raladi, xudo xolasa. Bularda ham qurt purt shira-pira yo'q. Verinni birinchi mana shunga sepganman. Birinchi kuniyoq. Yaxshi, xudo xolasa zo'r. Rosa gullida. Inshaalloh. Qurt purtlarimiz yo'q. Yaxshi, hasharotlar yo'q ortiqcha. Arilar ishlayapti. Arilarga ziyoni tegmayapti, eng главныйsi. Zafarjon aka, keling bir Sirdaryoni bo'yidaman. Shu meni yerim tepasi mana shu tomonda.